Kechirasan, I'm sorry. Hech qisi yo'q, don't worry. Nima bo'ldi, Yakuni? Bizda 5-ku, har doim. Qaysi mavzudan tushdi? Oh, xudoyim, o'tgan mavzudan tushdi. Vazifani eslarsan, kirganingda ko'rarsan. Xotin pul deb qo'ymayapti, bolalar nonga to'ymayapti. Yaqinda kenja toyim 6 yoshga to'lyapti. Tug'ilgan kuniga yangi velik so'rayapti. Boshim ham qotib qoldi. Sessiyaga yaqin qoldi. Kirsam maylimi, domla? Manimcha kirib bo'ldingiz. Ayting familiya, imiya. O'lmas Abdurahmonov. Chiqavering, yiqildingiz. Hali savol bermadingiz. Ro'yxatda ko'rinmadingiz. Jurnalda borman, domla. Birinchida turaman. Sessiyada bahoni. Unga qarab qo'yaman. Bu nima ekan, domlajon? Bu spiska, ukajon. Starstangiz bergan. Daftarda ismingiz yo'q. Demak, bahoingiz 0. Qani endi sizga oq yo'l. Hamma darslaringizda juda faol bo'lganman. Embalarni to'g'rilab mustaqil ish qilganman. Hammasini ko'rganman. Lekin bu ro'yxatda turganlar sizga pora berganlar. Tilayevni ham ko'rdim. Mendan oldin chiqib ketdi. Sizni arzandangizga velosiped olib ketdi. Qizlardan ator qog'oz, fayl papka so'rabsiz. Kursdoshlar yiqqan pulni kitob ichiga o'rabsiz. Nondek aziz kitobni pora bilan bulg'absiz. Yog'izingga qarab gapir. Birortangni pulingni qo'limga olmaganman. Sariq chaqalaringga qarab qolmaganman. Otang tengi odam mana. Yoshim o'tdi 50dan. O'tkazganmiz klikdan. To'g'ri, qo'lga olmagansiz. Plastikka so'ragansiz. Kursdan kursga qolmaylik deb biz ham majbur to'laganmiz. Mana buni oling, domla. Bu nima ekan? Qani ber. Molxona, George Orwell. Ichi quppa quruq-ku. Sizni miyangiz quruq. Sahifani oching. 40. Pora olib sen uni hojatini chiqarasan, pora berib u seni hojatini chiqaradi. Oxir oqibatda hojatxonaga aylanadi mamlakat. Bu nima? Palakat? Bu achiq haqiqat. Sizdakilar bor ekan, yuksalmaydi mamlakat. O'qituvchilik nomiga ulkan dog' tushiryapsiz. Shuncha harom pullarni jig'ildonga uryapsiz. Bunday sharafsizlikni siz qanday tushunyapsiz? Yodingizdami o'tgan yil? Sizdek bir nafsni quli sessiyadan o'tish uchun bitta talabasidan katta pul so'ragandi. Sho'rpeshona talaba poraga yetmay qurbi joniga qilgandi qasd. Nahot talaba ilmi pul oldida shuncha past. Bo'zlab qoldi oilasi, kursdoshlari yig'lab qoldi. Keyin nafsi o'pqonlar o'pkasini bosib oldi. Biroz vaqt o'tar o'tmas yana savdo avj oldi. Bugun ko'zim tushib qoldi. Bomdod namozidan keyin kursdoshim duo qildi. Robbim pulsiz qoldirma, sessiyadan o'tib olay deb. Allohdan pul so'rayapti. Zehn, tafakkur emas. Sizdan baho olish uchun bilim aslo shart emas. Yuragingiz duk-duk emas. Pul, pul deb urar chunki. Bolda chegaradan chiqding. Qancha kerak mulla jiring? Siz pulga to'ymaysizmi? Millatni o'ylaysizmi? Tarixga bo'ylaysizmi? Buyuk jadid bobolar shiorini bilmaysizmi? Ibrat, Cho'lpon, Qodiriy, Behbudiy fitratlarni, Avloniy bobom aytgan tanbehu hikmatlarni quloqqa ilmaysizmi? Ilmga chanqoq bo'lgan millat yoshlarining ko'ziga qarashga qo'rqmaysizmi? Yaratganga ming shukr. Fidoi ustozlar ko'p. Ularga pul va mansab ilm oldida xas cho'p. Chinakam ustoz ular, fan bog'ining bog'boni, ilmu urfon, ma'rifat, kelajakning posboni. Talabalar ular uchun shogird emas, qizlari yu o'g'loni. Nafslariga band emas, vatanga fido joni. Qancha ezgu niyat bo'lsa, o'shal zotlarga bo'lsin. To ona yer omon ekan, o'chmasin ular nomi. Qani endi xonadan chiq. Men hali tugatmadim. Lekin sizga besh ketmadim. Boshga do'p kiyibsiz u. Vijdon bosh yalang qopdi. Sizni insofingizni nafs iloni chaqvopdi. Endi sizdan iltimos. Domla, do'ppini yeching. Qani, bu yoqqa kechi. Telefon raqaming nechchi? Mana bu yerga yozib qo'y. Bahoing 5. Bu nima? Meni raqamlarim. Visa, Humo va Uzcard. Professor. Vay blyad. Noming o'chsin, korrupsiya. Sessiya, ukajon, sessiya.